Vangın ağışıyım mən, doğru. Beni günahım kül. Lekin beni günahım kül. Doğru. Bak saat kes ayıbım yuvaman. Lekin bir tane arsada sizler ki. Bir tane arsa. Bu dünyada günah şıkmaki adam özü yok o doğru mu? Benge aitiler şu yaptı. Benge aitiler günah şıkmaki adam özü yok o doğru mu? Benge günah şıkmaki adam özü yok o. Ama günah yiyen. Lekil Allah'ta unutmayayım ben. Benge aga buyruq berdi. O'sha narsaga amal qilaman. Lekin sizlar unutib qo'yibsizlar ayrimlar. Sizlar unutib qo'yibsiz. Men unutmayman. Agar bitta kuch-quvvat bersa menga, Olmaliqda zirqirataman. Mana shu bozorda Vitolka hammani zirqiratib yuboraman. Bitta kuch quvvat bersa menga. Lekin Allohni 2-3 oy unutib qo'ydim. Nimaga? Sababi ko'p so'kindim. Ko'p odamlar bilan real hayotda deb ko'p muomala qildim. Bu degani unutib qo'yish degani. Keyin mana juma masjidlarga chiqib endi amalga oshiryapman kuch quvvatimni, oldingi kuch quvvatimni. Bu degani kuch quvvatga ega bo'laman yana kuch quvvatga bo'laman, ega bo'laman, kuch quvvatga ega bo'laman yana. Allohda hamisha eslab yurib ibodat qilaman. Juma masjidiga chiqyapman, YouTube kanaliga qo'yganman. Lekin hamma narsalar sizlar o'ylayapsizlar, hamma narsani o'zini payti bordi, kayib qilishdi ham. To'g'ri yo'lga boshlashdi ham. Sababchi bir kun menga Alloh yordam berib qolsa, tasavvur qilinglar, bir kun menga Alloh bir chamadan dollar pul tashab qolsa-da, o'sha puldan yarmini oyoqqa turib tiklanib ketib, o'sha pulda abarot qilib aylantirib yarmiga mehribonlik uyiga, masjidlarga yordam berib qolsam-da, o'sha paytda tasavvur qilinglar, nima? Sizlar xalq yomon ko'rsa ham Alloh yaxshi ko'radi-ku, to'g'rimi? Tasavvur qilinglar, to'g'rimi? Ey, o'zbeklar. Ha'lar, so'kib yozmanglar. Men hamisha to'g'ri gapirganman-ku, o'g'lar, nimaga so'kib yozasizlar? Sekiz mushti. Ma o'zimga turaman. Voyga. Men o'zimni to'g'ri. O'zimni hamisha to'g'ri qabul qilaman. Lekin ba'zi odamlar menga nida o'ldi yozmasin. Men o'sha sizlar gapda gap. Qaranglar, donatorlar. Donatorlar. Sizlar bor efirimda. Qaranglar-da, misol.
Donatorlar. Sizlar da öyle qarasa boshqa gap bu kimga? Mayli, ba'zi odamlar men ro'yxatimda bor, turizmda bor. Podarka tashab menga katta yordam ko'rsatdi. Uni uchun men rahmat deyman, minnatdorchilik bildiraman. Lekin ayrim donatorlar sizlar men misol sog'i pog'i tashasanglar misol o'sha narsaga amal qilishim mumkin-da, qaranglar. Masjidlar, Olmaliq, bozor Olmaliqda Olmaliq boy shaharda Olmaliqdan vidushi men chiqqan bo'laman. Masal, sizlar donat qilsanglar menga. Masal, endi donat qilasizlarmi yo'qmi bu Allohdan. Shu masal, qaranglar. Masal, menga donat qildinglar, men yarimiga ehson qilsam, bu Olmaliq bo'yicha meni obro' e'tiborligim oshadi demoqchiman. Mana shu O'zbekiston bo'yicha. Keyin Mametda so'kinish balobatlar degan narsani yig'ishtiringlar. Shu narsa. Manga so'kinib yozmanglar, iltimos. Assalomu alaykum. Salom berganlarga salom alaykum. Va alaykum assalom.